Alloh taolo aytadiki, agar bandam mani ichida o'zicha zikr qilsa, man ham uni ichimda o'zimcha zikr qilaman. Agar bandam mani ko'pchilikni, odamlarni ichida zikr qilsa, man uni ko'pchiligidan ko'ra yaxshi ko'pchilikni ichida uni zikr qilaman, ya'ni farishtalarni oldida. Qur'onda aytib qo'ydi Alloh taolo: "Fazkuruni azkurkum vashkuruni va la takfurun." Meni zikr qilinglar bandalarim, men sizlarni zikr qilaman. Menga shukr keltiringlar, kufr keltirmanglar. Bandani zikri, Allohni zikr qilishi o'ziga foyda ekan. Men Allohni zikr qilyapman deydi, lekin buni mukofoti Alloh uni zikr qiladi. Zikr bilan zikrni farqi bor. Bandani zikri qayoqda-yu, bandaning Robbisini zikri qayoqda?